Rasman Özbekistan'daki yagona UFC jangchisi Mahmud Murodovning navbatdagi raqibi va jang sanasi ma'lum bo'ldi. Unga ko'ra hamyurtimiz 22-iyul kuni Buyuk Britaniya poytaxti bo'lmoq London shahrida o'tkaziladigan UFC Fight Night turniri doirasida oktagonga ko'tariladi. Murodovga o'sha kuni amerikalik Brian Barberena raqiblik qiladi. Ma'lumot uchun ushbu raqib 18 marta jang o'tkazgan, 10 marta mag'lubiyatga uchragan. Murodov esa so'nggi jangida braziliyalik Caio Borallo'ga imkoniyatni boy bergan bo'lsa, Barberena oxirgi jangida Gunnar Nelson'ga mag'lub bo'lgan edi. Ushbu raqib hamyurtimiz uchun osonroq raqib hisoblanadi. Sababi bu jangchi faqat stoykada jang qiladi. Parterda deyarli ishlamaydi desa ham, demak Mahmud Murodovga mos va qulay raqib. Sizningcha bu jangda kim yutadi? Mahmud yoki Brian Barberena? Ushbu jangdan yaxshigina daromad ishlab topishni xohlaganlar uchun kommentariyada va Nixbet sayt ssilkasi mavjud. Saytga kiring, ro'yxatdan o'ting va jangchingiz g'alabasi uchun yaxshigina pul ishlab toping. Promokod tahlil MMA. Hamza Chimaev va Kamaru Usman jangiga mutaxassislar koeffitsientlarini e'lon qilishdi. Unga ko'ra bu jangda favorit yo'q. Jangchilarning kuchi teng deb hisoblanmoqda. Usman va Chimaev. Shoshilmang, jang hali rasman e'lon qilingani yo'q. Ammo ikkala jangchi ham ijtimoiy tarmoqlar orqali bir-birini raqib sifatida ko'rayotgani go'yoki ma'lum qilib turibdi. Insiderlarga ko'ra, Usman Chimaev jangini 15-sentabrda UFC 293 doirasida o'tkazish borasida ishlar boshlangan. Demak, rasman degan tasdiqni kutamiz. Sizningcha bu jangda kim favorit? Hamzat yoki Usman? Fikrlaringizni kommentariyada kutaman. Hamza Chimaev o'zining navbatdagi raqibi sifatida ko'rmoqchi bo'lgan Kamaru Usman bilan potensial jangni faol ravishda targ'ib qilishda davom etmoqda. Uning gaplari: "Kamaru Usman, men seni hurmat qilaman. Sen eng zo'rlaridan biri eding, lekin endi sen qaribsan. Birodar, bilasanmi, meni vaqtim keldi." deb yozdi Bors ijtimoiy tarmoqda sobiq UFC chempioniga ishora qilib. Ikkala jangchi ham bir-birlari bilan jang qilishga qiziqish bildirishgan. Biroq UFC prezidenti Dan White bu g'oyaga unchalik ishtiyoq bildirmagan va jang faqat o'rta vazn toifasida bo'lib o'tishi mumkinligini aytgan. 36 yoshli Kamaru Usman Leon Edwardsga qarshi chempionlik janglarida 2 marta mag'lubiyatga uchragan bo'lsa, 29 yoshli Hamza Chimaev o'tgan yilning sentyabr oyida Kevin Hollandni 1 raundda mag'lub etib, ketma-ket 6-chi UFC'dagi g'alabasini qo'lga kiritdi. Kamaru Usman qariligi va yoshini hisobga oladigan bo'lsak, Hamza Chimaevda imkoniyatlar ko'p bo'lishi mumkin. Baribir bu jang bitta zarba barchasini hal qilishi mumkin. Katta ehtimol bilan Usman jang boshidanoq Hamzatning hujumidan himoyalanish choralarini ko'radi. Hamzat esa tezda 1-raundda Usmanni parterga olib, jangni to'liq nazorat qilish imkoniyatiga ega bo'lish uchun bor kuchini sarflaydi. Ushbu jang natijasi haqida sizlarda ham qandaydir fikrlar bo'lsa, kommentariyada yozib qo'ying. What weight it's gonna be? 185. You wanna do 185? I'll do 185. You'll do what you're told. I'm gonna pin you. This is my game. This is my game forever.